27 sentyabr kuni Isroilning Livan poytaxti Bayrutga bergan raketa zarbalari natijasida Hizbulloh shiyalar harakatining 32 yillik lideri Hasan Nasrulloh halok bo'lgandi. Isroilliklar Dahya tumanidagi ko'p qavatli uylar ostidagi maxfiy qarorgohga F-35 qiruvchi samolyotlari bilan bunkerga qarshi raketalar tashlashadi. Portlash to'lqini esa Hasan Nasrullohdan tashqari Eron Islom inqilobi muhofizlari korpusi generali Abbos Nilfurushan o'limiga sabab bo'lgandi. Bir hafta o'tib esa Hasan Nasrullohning o'rnini egallash kutilayotgan voris ham Isroil tomonidan o'ldirilgani haqida xabarlar paydo bo'ldi. Hasan Nasrulloh Hizbulloh a'zolari ta'bir bilan aytganda esa Said Hasan Nasrulloh o'ldirilgandan keyin Livandagi shiyalar harakati tuzilmasida xavos holati yuzaga keldi. Bundan foydalangan Isroil esa tezda Livanga bosirib kirib, quruqlik amaliyoti boshladi. Tel-Aviv urush Livan davlati va livanliklarga qarshi emas, Hizbulloh harakatiga qarshi olib borilayotganini iddao qildi. Yetakchisiz qolgan Hizbulloh esa 32 yillik liderining o'rniga odam tayinlashga kirishdi. Arab nashrlari Nasrullohning o'rnini unga begona bo'lmagan amakivachchasi Hoshim Sayfiddin egallagani haqida yozishdi. Isroil mudofaa armiyasi Tsahal aynan Sayfiddin bo'layotgan manzillarga zarbalarni kuchaytirgani esa bu xabarlarni qaysidir ma'noda tasdiqlardi. Juma kuni Isroil mana shunday operatsiyalardan navbatdagisini o'tkazdi. Qator nashrlar isroillik manbalarga tayanib zarbalar nishoni xuddi amakivachchasi Hasan Nasrulloh kabi yerosti bunkerda yashayotgan Hoshim Sayfiddin bo'lgani haqida yozishdi. Reuters'ning Livan xavfsizlik tizimidagi manbasiga tayanib yozishicha, juma kungi hujumlardan keyin Hoshim Sayfiddin aloqaga chiqmay qo'ygan. Agentlik manbalariga ko'ra, juma kungi zarba berilgan hududni tozalab obdon tekshirish imkoni bo'lmayapti. Biroq ular Sayfiddin o'lgani haqida ma'lumotni tasdiqlashmagan. Tsahal va Hizbulloh ham bu borada munosabat bildirgani yo'q. Isroil armiyasi mulozimi Nodav Shoshaning aytishicha, juma kungi hujumlar nishoni Hizbulloh razvedka shtabi bo'lgan. Hoshim Sayfiddin hali Hizbulloh lideri deb e'lon qilmagan, lekin bu lavozimni aynan u egallashiga hech kim shubha qilmayotgandi. Uning o'limi harakat boshqaruvidagi muammolarni kuchaytiradi. Qizig'i Hizbulloh yetakchilarining ko'pchiligi o'ldirilgani sabab yangi liderni qanday tanlash masalasi muammoli hisoblanadi. Hizbulloh 9 kishidan iborat shuro kengash tomonidan boshqariladi va ularning eng tepasida bosh kotib turadi. Rahbariyatda 2 nafar Eron vakili ham bo'ladi. Hasan Nasrulloh 1992 yilda Abbos al-Musaviy Tsahal tomonidan o'ldirilgach, Hizbulloh bosh kotibi lavozimini egallab kelgan. Hoshim Sayfiddin ham harakat ichidagi obro'li insonlardan biri. U Hasan Nasrulloh bilan Eronda birga o'qigan. 2001 yilda Hizbulloh safiga qabul qilingan. 2006 yildayoq Eron uni Hasan Nasrullohning o'rinbosari sifatida tanlagani aytiladi. O'shandan unga Hizbulloning ikkinchi odami sifatida qaray boshlashgan. Hoshim Sayfiddinning akasi Abdulloh Hizbulloning Erondagi vakili hisoblanadi. Uni Eron yadro dasturi uchun ham muhim shaxs deb atashadi. Hoshim Sayfiddin Eronlik mashhur general Qosim Sulaymoniyning qudasi hisoblanadi. Sayfiddinning katta o'g'li Rizo 2020 yil Qosim Sulaymoniyning kichik qizi Zaynab Sulaymoniyga uylangan.